Do'konimiz общий обзор ni qilib beraman deb vaqtim bo'lmayotgandi. Mana ko'ra olishinglar mumkin. Balenciaga полка miz bu yoqda. Balenciagani har xillari bor. Kimga qiziq bo'lsa, ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda Golden Goose'larimiz bor. Ularni faqat размер lari tugab qolgan, endi olib kelamiz. Men aytgan полка mana shu yasayotganim. Bitta baho berasizlar. Bunaqa rasm tushishligiga зеленый zona, ozgina kayfiyat ko'tarishga. Bu yoqda ozgina bitmagan joylari bor, ularni ham bitkazib qo'yamiz. И полка miz bu yoqda. Crocslar ertangi keladi, повтор i mana Nike'lar, Nike Wake'ni xiliga bor. Повтор i kelgan. Mana ko'p ranglari sotuvda tugab qoldi. Mana bunaqa ranglari, серый, розовый, бежевый lari, oqda голубой lari, mana oq o'zida xili ko'p, oqda голубой, New Balance 530 dan ham juda ko'p, On Cloudlar. Bularni hammasi bor. Endi o'sha payt обзор qilganlarimiz. Har kuni обзор ko'rishga ozgina ulgurmay qolyapmiz. Ko'rishinglar mumkin. Qisqacha mana shu hozirgi assortimentimiz. Bu yerda ko'pi, deyarli hammasini Instagram, Telegramda обзор larni topishinglar mumkin. Futbolkalarimizga ham joy ajratib qo'ydik. И bir paytlar olib kelgan kiyimlar, bularni ham ilib vitrina qilib qo'ydik. Bu yerda kiyib ko'rishga ham joylarni комфортный qilib, bemalol anavi kiysa bo'ladigan qilib qo'yilgan. Qisqasi shu. Xudo xohlasa, yana yengilliklar sekin-sekin qo'shamiz. Mana bu yerda ham ozgina kamchilik bor. Bu yerda ham bitkazib qo'yishimiz kerak. И mana bu tovarlarni skladga olib kirish kerak. Hammani kutamiz yangi lokatsiyada 10 dan 10 gacha ish vaqti.